Dada, mashinangizni sotsa nechi pulga ketadi? Ha, 30 ming dollarga ketadi, o'g'lim. Bir urib 3000 ga ham ketmaydigan qilib qo'ydi. Ha, zarar ko'randa sen meni xona o'ron qilasan bir. Evet, kitabri. E, o'la qo'rqitib yubording, e. Dada, jo'jalarga suv beraman deb benzin berib qo'yibman. Ey Xudo, chiqib tinchlik bo'lsin-da. O'z zarar ko'randa jo'jalarga nima bo'ldi keyin? Dada, jo'jalaringiz benzin ichgandan keyin qilsa anomal issiqda reaksiyaga kirishib olov purkayapti. Drakon o'p qoldi jo'jalaringiz. Bu zarar ko'randa jonimdan jah to'ydirdi. O'zizga qo'ysa nechi pul ketarkin a? Kattalardan hech kim yo'q degan, MIBdan kelish shekilli. Kim bor, qarab boringlar. Dada, gazdan kelishibdi. Keling, keling. Yaxshimisiz? Dada meni to'kurdi. Ha, zarar ko'randan yana nimani boshlading? Yangi olgan elektromobilingizni transformatorda zaryad qilaman degandim. Transformator puf, portlab ketdi. Elektromobilingiz ham bang portlab ketdi. Keyin hali urushtirib yurgan dakan xo'razingiz bor-u, uni ham to'kurdi. Jonimga chip ketding sen zarar ko'randa. Yo'qol!